o'n bitta birodarimiz yonib ketgan uyda ahvolini ko'rdingizmi? Har qanday sharoitga chidab ishlashga tayyormiz, chunki oilamiz kutyapti. İçim to'lib turibdi o'zi dedingiz. Shunday. Kimdir sovg'a qilgan, kimdir nima qilgan, bir mahsulot uchun ham bosh to'lash endi bilmadim. Hamma ham boshida emaklar, yo'qchilik har yo'lga yetaklar, uyg'oning, uyg'oning erkaklar, bo'rini oyog'i boqadi. Men ham zo'r cholaman qarsakni, ayniqsa qadoq qo'llarda zo'r chiqadi qarsaklar. Kim bola nima ish qiladi, desa mardikor desa hayotda qizini bermaydi. Ularda qilgan xatolari juda qimmatga tushadi oddiy odamlar uchun. Nimaga mashhurlikka intilyapsiz? Nomim chiqib ketmay o'lishni xohlamayman deydi. Bugungi qahramonimiz ijtimoiy tarmoqlarda o'zining keskin fikrlari va bir-biridan ajoyib she'rlari bilan mashhur bo'lgan Farhod Temirtirnoq. Maktabda oddiy o'qituvchi emas, maktab o'quvchilari faxrlanadigan qahramon o'qituvchi bo'lishni orzu qilgandi. Endi orzuligicha qolmasligi kerak, baribir harakat qilamiz kelajakda. Juda faolsiz, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda. Bu nima deydi? Adolatsizliklarga jimgina qarab turishlik o'sha adolatsizlikka sherik bo'lish bilan barobar. Tanqid hamisha kerak, tanqid odamni o'stiradi. Saylovlar turtki bo'ldi-yu, sizga ilhomingiz ochib yubordi-yu. Saylovlar turtki bo'ldi. Yangi O'zbekiston, yangi saylovlar deb gapirishdi, lekin yangi O'zbekiston 21. asr, lekin 19. asr saylovlar bo'ldi. Undan oldin chiqmadimi Mardikor emas muhojirlar degan she'ringiz? Yo'q, aynan mana shu saylovlar arafasida chiqdi. Sababi oddiy misol, oliy ma'lumotli birorta bir vazirni qiziga men boray. Sovchi bo'lib mana onam borsin, kiyov bola nima ish qiladi desa, mardikor desa hayotda qizini bermaydi. Ichmaydi, chekmaydi, namoz o'qiydi, bir to'g'ri yo'lda yuradi, halol ishlaydi. Masalan, kuniga 100 mingdan topsa, mana 3 million pul topadi oyiga, deylik, sezonda. Deydi. Lekin bir ichadigan, chekadigan, ishlaydigan odamdan sovchi kelsa, albatta qizini beradi. Ay, insof berib qolar deydi. Ha, o'sha mardikorga ham ertaga omad berib qolar demaydi hech kim. O'zingiz kutganmidingiz ijtimoiy tarmoqlarda shunaqa shov-shuv bo'lib ketadi shu she'rimni? Kutgandim. Bundan ortiqroq darajani kutgandim. Shu deputatlarimiz o'sha onlayn murojaat qilib bir duelga chaqirisharmikan, bir savol javob qilarmikanmiz, muhojirlar nomidan mani bir taklif qilisharmikan, mana hozir demokratiya aholi bilan xalqni ichiga kirib borish degan gaplar bo'lyapti. Bu faqat gapda bo'lyapti, amalda bo'lmayapti-da. Suhbatdan oldin ham aytdingizki, sizga taklif qilganimda ichim to'lib turibdi o'zi dedingiz. Shunday. Ayting, nimalarga to'g'ri? Afsuski, bu gaplarda gapirgani bilasizmi, soatlik vaqt ketadi. Qisqa londasi. Qisqa londa qilib aytganda, xudo xolasa men 5 ta video murojaat tayyorlayapman prezidentimizga. Faqat o'zimni fikrlarimdan iborat bo'lgan. Ta'lim sohasida, futbol sohasida, bank sohasida, shu mehnat muhojirlarini qo'llab-quvvatlash sohasida tizim kerak, deyapti. Tizim bizga, tizim kerak bizga, yo'l kerak. Takliflar bilan murojaat qilmoqchi. Takliflar bilan o'sha muammolar va o'sha muammolarni oddiy yo'l bilan hal qilsa bo'ladigan takliflar bilan. Bu takliflaringiz nimaga elchixona yoki migratsiya agentligiga borib aytmayapsiz? Foydasi yo'q. Foydasi yo'q, chunki men prezidentimizga Furqat tumanidan eng ko'p xat yozgan odam men bo'lsam kerak deb o'ylayman. O'sha xalq qabulxonasidan yoki pochtalar orqali portalga o'sha men ko'p javob kelmaydi. O'sha o'zingizga qaytib keladi. Aytgan joyingizga bormaydi. Adabiyotga iste'dodli o'qituvchilar kerak. Oratorlar kerak, notiqlar kerak. Shunchaki kitobdan dars beradigan o'qituvchi kerak emas. O'qituvchilik kasbini tirikchilik manbai deb qaraydigan odam kerak emas. O'qituvchilik kasbini dars o'tgan sari maza qiladigan, gapirgan sari bir rohatlanadigan, bolalarni o'ziga jalb qilib qo'ya oladigan qahramon o'qituvchilar kerak. Bizga endi oddiy o'qituvchilar kerak emas. Mutaxassisligingiz nima bo'lsa? Mutaxassisligim yo'q deyarli. O'qimadingiz. 11 sinfgacha o'qiganman. Biz o'qishga topshirib yurgan paytlar oshkora korrupsiya bo'lgan, haqiqatan tan olish kerak. 2005-2006 yillari men 6 yil mobaynida topshirganman. Bilim kerak bo'lgan paytda pul muhim rol o'ynadi, pul muhim rol o'ynagan paytda mana endi bilim rol o'ynayapti. Afsuski, hozir endi o'qishga topshirgani menda sharoit yo'q. O'sha 31 ga kirdim. Men uchun o'qishdan muhimroq boshqa ishlar bor. Nima muhim? Endi hozir oilaviy sharoitimizdan kelib chiqib, men onamga ikki xona bo'lsa ham, ommaviy, zamonaviy, har qanday qulayliklari ichida bo'lgan chiroyli bir uy solib berishim shart. Hozir o'zingiz musofirlikdasiz. Sizni o'zingizni nimalar qiynaydi ko'proq? Yo'q, musofirlikda zerikmayman, sababi adabiyot bor. Qayerda Navoiy bo'lsa, o'sha yer menga vatan.
Navoiyni ijodi juda katta rol o'ynaydi meni hayotimda. Hammani idealidagi shaxs bo'ladi-yu, xuddi shunday. Meni men istagan usuh batiga arjuman deytmas. Meni istar kishining suhbatin ko'nglim pisand etmas. Ne bahra top qamin ondin kimindin istagay bahra, chu ulukum bahrayi ondin tilar men bahraman etmas. Va hokazo ketaveradi. Bunga Erkin Vohidov Muhammas qilganlar, Erkin Vohidovning Muhammaslari so'z latofati degan kitobida bor. O'zimni she'rlarimga keladigan bo'lsak, 2004-yildan beri Bekajon, o'sha Sariq matbuot deyiladi bular hammasi albatta. O'sha Sariq matbuotda chop etilgan, o'sha tanilgan she'rlarimdan bittasi Dilso'zni, xonanda Dilso'zni Sog'inasiz begimay qo'shig'i, o'sha shamning kuygan kipriklari uzun-uzundi boshlanadi. Kitoblaringizni ko'rsating. Ha, bu men o'zim tayyorlab qo'ygan kitoblarim. Haliga nima deydi? Hali chop etilmagan bo'lsa ham, xullas o'zim bir davrim kelib qolar degan bir maqsadda tayyorlab qo'yganman. Bular kompyuter variant albatta. Aliga nima deydi? Orzuni amalga oshirishga bu deyarli birinchi qadam. Tasavvuringizda bo'lmagan narsa hech qachon bo'lmaydi. Qani, ko'rsating. Azaldan qolgan bir naql bor, boy boyga soy-soyga oqadi. Kimgadir omad yor, tole yor, bo'rini oyog'i boqadi. Bo'rini oyog'i boqadi. Hamma ham boshida emaklar, yo'qchilik har yo'lga yetaklar, uyg'oning, uyg'oning erkaklar, bo'rini oyog'i boqadi. O'zi g'alati iboralar ishlatar ekansan, bo'rini oyog'i boqadi, endi to'g'ri erkakcha so'zlar u, taxallusiz ham o'zi g'alatiroq, temir tirnoq. Bu taxallus emas, u laqab. Kim qo'ygan bu laqab? Qishloqdagilar qo'ygan. Nimaga haliga tirishib nimalagadir o'zi? Ha, chunki qishloqda yaxshi laqab olish boshqa. Qishloqda og'ir mehnatlardan qochmayman. O'sha og'ir mehnatlarda yengil tomonini o'ylab topishda harakat qilaman. Hozir nima ish qilasiz? Hozirgi ish haqida emas, yana gapiring. Hozirgi sharoitda ishxonada oddiy o'sha il qatori paddonlar bo'ladi. Shu tovarlardagi mahsulot, oziq-ovqat mahsulotlarining paddonlari, shularni saralab, sortirovka qilib, taxlovchi. Siz bilan tanishganimda qo'limdan Carving keladi deb bir-biridan chiroyli suratlarni yubordingiz. Buni qayerda o'rgangansiz? Keling, o'sha men mevalar olib keldim. O'sha mevalarni tayyorlab ko'rsatib, shular haqida gapirib bersangiz. Mayli. Taxtaga ishni uzatib olasiz endi. Hozir. Men buni 2005-2006 yillari mashhur firmasida o'rganganman. Chunki qiziqqanman o'ta haqiqatdan. Men bir sinfdoshimni akasini to'yida bir yigit kelib, tarvuzdan to'p yesak. Oddiy tuyulganida to'p bo'lgani uchun shogird tushmoqchi bo'lsam vaqtim yo'q deyishdi. Keyin men Toshkentga bordimki, o'sha mashhur firmasida o'qidim. Carving bilan shug'ullanadigan muhojir PVCda birinchi marta qatnashyapti. 11 ta birodarimiz yonib ketgan uyda ahvolini ko'rdingizmi? Har qanday sharoitga chidab ishlashga tayyormiz, chunki oilamiz kutyapti. Oilamiz pulga muhtoj. Mehnatga yarasha haq to'lasa bo'ldi. Har qanday ishni qilish kerak, halol yo'l bo'lsa bo'ldi. Har qanday ishni qilamiz, boshqa iloji yo'q. Shunday. Masalan, men birorta bir odamning uyini remont qilsam, o'sha odam menga misol berishi mumkin. Eski televizorini, xonadonligini sovg'a qilishi mumkin, lekin meni bu narsaga sotib olishga imkoniyatim bo'lmaganligi uchun men u narsani misol olaman. Endi yo'l kirasini to'layman, yetib boradi-da. Kimdir sovg'a qilgan, kimdir nima qilgan bir mahsulot uchun ham bosh to'lash endi bilmadim. Nimaga mashhurlikka intilyapsiz? Mashhurlikka intilish emas bu. Haligi nima deydi? Suyunchi degan filmda bor-ku, nomim chiqib ketmay o'lishni xohlamayman deydi. Bu tarvuzni ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'lgan muhojir, bloger Farhod Temir tirnoq yasagan. BBC uchun atay she'r yozdim, bilasiz? Ha. O'qib berasizmi? Biz dadadan 4 yoshimizda yetim qolganmiz. Bunda qo'llarda katta bo'lganmizda. Maktabda o'qib yurgan paytlarim ayam Qozog'istonga paxta tergani borganlar. Keyin yaqinda bir yigit telefon qilib oldida, Samarqandlik ekan. Aka shunaqa mana onam musofirlar. Dardimiz deyarli bir xil ekan. Oradan hech qancha o'tmadi. Bir soat ham o'tmadi, shunday yozib qo'ydim. Haqiqat sinib bo'lgan tan olmoq qanday og'ir. Kimnidir o'g'li, ammo mening onam musofir. Yuz o'girgan baxt omad, tunlar qochar halovat. Alloh senga omonat, mening onam musofir. Tunlari uyqum qochar, shoir daftarin ochar, suratlar sog'inch sochar, mening onam musofir.
taqdirga tan bermagan, non desam kam bermagan, ne kunlarni ko'rmagan mening onam musofir. Tor kelgani doppi yo'q, tor kelgani doppi yo'q, tushlarimning o'ngi yo'q, bu dunyoda tengi yo'q mening onam musofir. Yomg'irlar yog'ar tim-tim, goho manzilga yetdim, yomon sog'inib ketdim. Bugun sog'inib ketdim mening onam musofir. Ba'zan kelsa esimga, non botadi tishimga, yesam tushmas ichimga mening onam musofir. Rizq izlar ona qushday, umrim o'tadi tushday, nazarimda xomushday mening onam musofir. Qiyomat yo'q qoyimsiz, osmonim yo'q oyimsiz, mening chiroyligimsiz mening onam musofir. Tijorat bardoshingmi, daromad ko'z yoshingmi, savob qolgan oshingmi mening onam musofir. Imkon topsa ibodat, kimdir qilar malomat, bu qandayin urf odat mening onam musofir. Olmasa qazi xasmi, yerda yotganlar xasmi, musofirligim kasbmi mening onam musofir. She'rim elda ovoza, elda topsin e'zoz, topsin e'zoza, ismlari dilnoza mening onam musofir.